Красотка из Узбекистана. Опа! Абдул Бари. Узбекский трансгей deb qo'yibdi. Hurmatni bir pul qildilaring sanlar. Boku yurtingga borib qil, shu Bobur parazitga osilib, keyin yana bitta efir qiladi-ku, erkak odam bo'g'oz bo'lib qoldim deb ayol kiyimida. O'shanga, o'sha yurtingga borib, o'shalar bilan birga qil, нахуй qilasan bilan bu гандон, сука, aftingga сука. Rossiyada bilan boku mana bunaqa qilib boku ko't berib yurib нахуй. Самосуд qiladi ruslar o'zi, aytib qo'yaman sanlarga. Гандон lar, hurmatni to'kyapsan san, itlar, нахуй. Qani посольство qayerga qarayapti? Onasini olmay qarayaptimi посольство? Yig'ishtirsin transgeylarni. Oqsuyaklar qilmadi, slavyanlar qilmaydi sizlarga o'xshagan ishni, нахуй. Hurmat bir tiyin qilib tashladilaring san, itlar, нахуй. O'zbeklarga qarasa, уже boshqacha ko'z bilan qarayapti. Пидарас lar, нахуй. Og'zingga, yurtingga borib, O'zbekistonga borib, нахуй. Хуй блядь, нахуй. Hurmatni to'kib tashlading, сука, нахуй. Yo'q, onangni sikaysanlar borki transgey bilan. Yurtingga borib qo'y, yurtingga. Mana bu Bobur parazitlar to'yga chiqib yotibdi, нахуй. Erkaklarning bo'g'ozman deb yuribdi. Ruxsat berib qo'yibdi. Yurtingga borib, bu yerda ruxsat yo'q, самосуд qilib tashlaymiz. Aytib qo'yaman sani. Itlarni.